Suv hayot manbai. Agar shu suv bo'lmaganida bizni qurshab turgan tabiat bunchalik go'zal bo'lmasdi. Agar shu suv bo'lmaganida bu yerlarga hech kim ishtiyoq bilan kelmasdi. Suv insonning jismi va joniga singib ketganligi uchun ham undan uzoqlasha olmaydi va daryo o'zalarida suv havzasining atroflarida yashaydi, yashnashadi. Bo'stonliqlik Shoriston aka ham Sersuv Pskom daryosining atrofida turli xil daraxtlar bilan bezangan Ispoy qishlog'ida istiqomat qiladi. Daraxtlarni esa ilohning bir mo'jizasi deb biladi. Tomorqamiz 20 sotiqdan ortiqroq. Tomorqamizda 500 dan ortiq daraxtlar bor. Olma, yong'oq, terak, sliva, shaftoli, bodom, nok. Bu daraxtlar hammasini o'zim bolalarim bilan ekkanman. Qishlog'imiz mana shu daraxtlar orqasidan obod, ko'rkam, chiroyli. Oldin haqiqatan ham daraxtlar ko'p bo'lardi. Bu yerda gaz yo'q, shuning uchun hamma o'tin bilan pechka yoqib uyini isitadi. Bitta pechkaga 1 yilga kamida 30 40 kuba o'tin ketadi. U degani 4 ta 5 ta daraxt kesildi degani. Xohlasa xohlamasa u o'tin kerak unga. U qayerdan bo'lmasa ham oladi uni. Xulmi, quruqmi, shuncha quruq daraxtni qayerdan topib bo'lmaydi. Daraxtlar ancha seraklashib qoldi. Bu yerda o'tirganlar ham hammasi ham shu daraxt ekishi kerak. Daraxt qancha ko'p bo'lsa tabiat ham yaxshi bo'ladi, havo ham tozalanadi, atmosfera tozalanadi, ekologiya tozalanadi. Kamayib ketaversa, borib-borib o'zi mana shaharlarda nafas olish qiyin, havo yetishmayapti. Sujakga naryog'ida qir bor, o'sha qirdan naryog'iga ob-havosi o'sha sizni dimog'ingizga boshqa ob-havo kiradi o'sha qirdan pastga tushsangiz. Yarim soat yurgandan keyin dimog'ingiz shunga o'rganadi. U boshqa atmosfera, boshqa ob-havo. Lekin bizlarda hali Xudoga shukr toza ob-havomiz. Bir kunmas, bir kun shu bizlarga yetib keladi. O, bizlarga yetib kelishi qarab o'tirishimiz kerak emas. Uni oldindan olishimiz kerak. Unga mehnat qilishimiz kerak, daraxt ekishimiz kerak. Bu yerda yovvoyi daraxtlarni yovvoyi hayvonlar, qushlar, uy hayvonlari bilan tarqalgan bu daraxtlarni 80-90%. Bu mani fikrimcha buni ko'chadiga qarab o'tirmasdan o'sha urug'idan ekish kerak. O'sha qush ekkan urug' chiqqan misolda hayvonlar ekkan urug' ko'karib chiqqan. Shuni inson eksa nevojali chiqmaydi. Chiqadi u. U misol men o'z tajribamdan ham bilaman. Men ko'chatni ekaverib, oxiri urug'ini borib ekkanman. Bitta dona ko'chatni kamida 30-40 mingga sotib olasiz, to'g'rimi? Misol yong'oq olaylik. 1 kilo yong'oq eng yaxshisi borsa 10 ming. 10 mingga yong'oq olsangiz 100 ta yong'oq bo'ladi. 100 ta yong'oqni yerga qadab chiqsangiz kuzda 100 ta yong'oq bo'ladi. Mayli, u hammasi olmasin, yarim olsa 50 ta yong'oq bo'ladi. Bitta ko'chatda narxiga misol, siz 50 ta daraxt ko'kartirgan bo'lasiz. Olma ekaman desangiz, u ham urug'i chiqsa 40-50 ming. U 40-50 mingga bilasizmi, 1 mingtami 2 mingta olma urug'i sotib olish mumkin. Bodomni 500-600 ta sotib olish mumkin. Urug'ni sotib olish mumkin 500-600 ta. Uni vaqti ham nihoyat daraja tez tejash mumkinda. Bitta ko'chatni ekishga misol 1 soat 2 soat vaqt ketadi. Uni kovlaysiz, chuqur qilasiz, uni misol keyin yana ushlab turib ko'masiz, sug'orasiz. Lekin urug' ekkanga hech qanaqa mehnat kerak emas. Bitta yog'ochchi qoziq qilib shuni urasizda yong'oq sig'adiganda mana shunda qoziq bo'lsa, urasiz 5 sm yeriga qarab 10 sm qilib tashab ustini yopib ketaverasiz. Bitta odam 100 ta yong'oqni yarim soatda ekib chiqadi. Bu ham arzon tushadi, ham yengil tushadi, eng qulay. Buni orqasidan tabiiy yovvoyi o'rmonzor paydo bo'ladi. O, tog' ustidagi daraxtlarni odam ekmagan uni. Hammasi shu parandalar olib chiqqan. O'sha yerda yovvoyi nima bor, olma bor, uni odam ekmagan, u hayvonlarni go'ngi bilan chiqqan. Kamxastak bor, u ham shu, urug' bor, u ham shu, hammasi shu hayvonlar orqali chiqqan o'sha yerga. Mana bu soyi ichigacha ham kirib ketgan kamxastak, olicha, olmalar.
uni odam olib borib ekmagan, hammasi hayvonlar, parrandalar bilan bo'lgan. yillar bo'lgan voqea. Men fermer xo'jalligiga yer olganman. Shuni ichiga 3 yil, 4 yil ko'chat qilib yong'oq ekkanman. Uyimni ko'kartirib, olib borib ekkanman. Ekaman 3 yil, 4 yil sug'oraman, qurib ketaveradi. Qurib ketaveradi. Oxiri o'ylab, men shuni donasidan ekmoqchi bo'ldim. Bir 5 kilo, 6 kilo yong'og'i ikkita o'g'limni olib, ko'tarib, qo'limizda bitta-bitta lafati bilan ketayotganimizda hozir 90 ga chiqdi. Shu odam so'rashdim. Qayerga ketyapsan? Men shu yong'oqni olib borib ekmoqchiman tog'a dedim. Jiyanim, yerni lapatka bilan kovlab urug'larini eksang, bu kovlagan yerni ichidan qarg'a, akka, tulki, barsuq shular kovlab yeb ketadi dedi. Men u odamni gapiga hayron bo'ldim, nima qilishni bilmasdan yo'lda o'ylab ketdim. Bir yarim soat yurgandan keyin to'xtab, katta o'g'limni uyga qaytarib yubordim. O'g'lim uyga borib, uydan ikkita bolg'a olib kel dedim. U borguncha bitta yog'ochni topib, uchta qoziq yasadim. Bitta bolg'ani kichkina o'g'limni qo'liga berdim, bitta bolg'ani katta o'g'lim. O'zimni qo'limda teshan bor. 3ta yog'ochni olib, keyin o'g'illarimga ko'rsatdim. Yerga qoziqni urdim, yong'og'i ichiga tashab ustini yopdim. 20 metr pastga kichkina o'g'lim, undan 20 metr pastga katta o'g'limni jo'natdim. 20 qadam o'lchab boraman, qoziqni uraman, yong'og'i tashiyman, ustini yopaman. Shu 6 kilo yong'og'i o'sha kuni 3 soat, 4 soatda hammasini ekib bo'ldik. Shu yong'oqlar ko'karib chiqdi. Oldi hozir hosilga kirdi. Mana shu qoziq bilan ekkan yong'oq donasini hayvonlar topib yemadi. Mana shu yo'l bilan eksa, bunga hech qanaqa ko'p pul ketmaydi. Ko'p vaqt ham ketmaydi. Arzimagan pulga misol yong'oq sotib olib, dala olmani ajratib olsa bo'ladi. Danim yurtni donagini ham yig'ib olib, yo sotib olib eksa bo'ladi. Kamxastagini ham, dala olchalarini ham ardimagan pulga sotib olib, yo o'zi yig'ib, mana shu urug'ini xohlagan joyiga eksa bo'ladi. Misol, mana bu sonlig'i ro'parasiga soyliq, chimboyliq hamma yerlar bo'sh yotibdi. Qandoyliq atrofiga, ustiga, bu yog'i Qaronquldan Qazakatta usti, Yembekga usti, u yog'i Ohangarongacha yerlar bo'sh yotibdi. Shularga shunday qilib eksa, albatta tabiiy daraxtzorlar, tabiiy jangalzorlar yana paydo bo'lishi mumkin. Bu eng arzon, eng yengil yo'li deb o'ylayman. Bunga hech qanaqa pul ham kerak emas, hech qanaqa mehnat ham kerak emas. Arzimagan pul bilan, arzimagan mehnat bilan bog'i roqqa daraxtzorga dala o'rmonga aylantirishimiz mumkin. Xalqimizda o'g'il tug'ilsa daraxt ek degan. Ha deb kesavermasdan shu bitta daraxtni kesish uchun o'riniga 10 ta 15 ta daraxt ekish kerak. Shunda kelajak avlodimiz, bizni farzandlarimiz qiynalmasdan nafas olishi mumkin. Aks holda nafas olishga ham havo qolmaydi. Atmosfera uje tugab bo'ladi. Bitta bizarda emas, bu O'rta Osiyoda hamma joyda ham mana shu muammo baribir bir kun emas, bir kun keladi bu. Shuning uchun hammamiz harakat qilib, bir bo'lib daraxt ekishimiz kerak. Yosh bo'lgan paytimizda hovlimizdan ko'chaga chiqsak, butazor daraxtzori ichiga kirardik. Mana shu soylarning ichiga kirsak, adashib qolardik. Bu daraxtlar siyraklashib yo'qolib ketdi. Har bir xonadonda
beshta, oltita, yettita, sakkizta, o'ntagacha katta katta qulash yetmaydigan yong'oqlar bo'lardi. Hammasini bir shimlodan tortib, mana shu yergacha bo'lardi. Nanaydi ham, boqsondi ham. Shu narsalarni kesib yo'qotib yubordi hammasini. Yong'oqlari, katta katta daraxtlari. Arzimagan pulga yog'ochini sotdi, qolganini o'tin qilib yoqib yubordi. Uni o'rnini qaytadan to'ldirishimiz kerak. Nima sababdan 300-400 gektar yerni egallab olgan fermerlar yerni atrofiga daraxt ekmaydi. Nima sababdan ekmaydi? Yo'lni atrofiga ekmaydi. Arig'ini atrofiga nima sababdan daraxt ekmaydi? Oldin misol mana bizlar yoshlik paytimizda mana shu katta yo'lda chetda hammasi terak bo'lardi. Qaytadan tashkillashtirish kerak shu. Terak ekishi, tut ekishi, yong'oqlarni ekishi. Shunda bizlar tabiatimizni, kelajagimizni asrab qolishimiz mumkin bolalarimizga. Aks holda 4-5 yilda nafas olishga ham havo topa olmaymiz. Mana shu namlik bormi? Bizlar agar bunda namlikni o'zimiz ushlab qo'ymasak, bu ketadi biron joyga. Suvimiz ham sekin-sekin ketib qoladi. Hamma joyi daraxtini o'zini turi bo'ladi. Tog'da o'sadigan, shaharda o'sadigan, yana patrog'da o'sadigan. Shu turini bilib, qaysi tur daraxt qayerda o'sadi, shuni bilib ekish kerak uni. Tavakkalga ketish kerak emas uni. Dala olma, dala olicha, bodom, uryuk, mana shunaqa daraxtlar eksa kam xasta, qizil dulona eksa bo'ladi. Yong'oq bizlar joyimizda zo'r bo'ladi. Yong'oq shunaqa narsaki, agar o'zi bir qarich bo'lsa ham, u qildizi buni 4 metr, 5 metr bo'ladi. U shu 5 metrdan suv tortib oladi. Urug'dan eksangiz. Lekin ko'chatdan eksangiz, uni o'q ildiz olish qiyin, oldirish. Uni o'q ildiz oldirish uchun 5 yil, 6 yil, 10 yilgacha sug'orish kerak. Misolda agar yaxshi bo'lsa, yer yaxshi bo'lsa, 1 yil, 2 yilda ko'chat ko'karib ketishi mumkin. Lekin tog'li, toshloq yerda ko'chatdan ekkandan urug'ini ekkan yaxshi. Yong'oqni ekish uchun yong'oqni sorti yaxshi bo'lsa, o'zi shu o'ziga yaxshi yaqin bo'ladi. Mag'zi yaxshi bo'lsa, mag'zi yaxshi bo'ladi. Tunuk bo'lsa tunuk bo'ladi, qalin bo'lsa qalin bo'ladi. Shuning uchun yaxshisini topish kerak yong'og'ini. Tajribamdan mana shu yong'og'ni men otamni uyidan kelib ekkanman mana shuni. Xuddi uyimizdagini o'zi yong'og'ni payvand qilish shart emas. Payvand qilmasdan ham shu urug'dan eksa bo'ladi. 100% yaxshi yong'og' bo'lsa yaxshi yong'og' chiqadi. Tabiat bino bo'lib, mana shu yerlar tog' bo'lguncha, tog'larning bag'ri esa bog'roq bo'lguncha ancha vaqtlar o'tgan. Shu vaqtlar oralig'ida suvlar oqimi va shamollar, parandayu darandalar mana bu siz ko'rib turgan o'simliklarning o'sib ko'payishiga va beminnat tarqalishiga xizmat qilgan. Ayni paytda esa biz insonlarning xatti-harakatlarimiz tufayli ona tabiat taranglashib, nozik xilqat sanalgan o'simliklar olami kamayib bormoqda. Biz insonlar ongli mavjudotmiz. Parandayu darandalardan ko'ra imkoniyatimiz ancha katta. Ona tabiat qo'ynida bog'lar, mana bunday o'rmonzorlarni qaytadan barpo qilib, kelgusi avlodlarimizga bundan 1000 yillar burungidek bekami ko'z tabiatni hadya qilishimiz ham farz, ham qarz.